Salom qadrli obunachilarim. Ko'pchiligimizda shunday, ingliz tilini oylab, yillab o'rganamiz va kimdir bizdan inglizcha savol so'rasa, bir donagina gap aytib to'xtab qolamiz. Ravon, burro-burro gapirishni bilmaymiz. Hattoki grammatika qoidalarini, so'zlarni yaxshi bilsak ham. Bilasizmi buning sababi nimada? Buning sababi biz fikrlarimizni bir-biriga ulab, zanjir kabi chiroyli yetkazib berishni bilmaymiz. Chiroyli yetkazib berish qolipini, formulalarini bilmaymiz. Bugungi videoda men sizga fikrlaringizni bir-biriga ulab, chiroyli nutq qilish sirlarini aytib beraman. Tayyor bo'lsangiz, qani boshladik. Keling, biror-bir ingliz tilidagi savolni olaylik, IELTS speaking savollardan. Chunki ko'pchilik IELTS imtihonga tayyorgarlik ko'radi. Quyidagi savolga e'tibor bering. What are the most popular children's books in your country? Sizni davlatingizdagi eng mashhur bolalar kitoblari qaysilar? Mana shu savolni o'quvchilarimdan so'rasam, aksariyat o'quvchilarim shunday javob berishadi. I think fairy tales are popular in my country. Bo'ldi, faqatgina shu gapni aytishadi. Bunday javob berish yaxshi javob berish usuliga yoki yuqori baholi javobga kirmaydi, chunki bunday javobda siz na lug'at boyligingizni ko'rsatyapsiz, na grammatika boyligingizni, na fikrlaringizni chiroyli va ravon tarzda ifodalab beryapsiz. O'quvchilar aksariyat holatlarda lug'atlarni, grammatikalarni yaxshi bilishadi, ammo qanday qilib mana shu lug'at va grammatikani fikrlar orqali yetkazib berishni bilishmaydi. Ularning fikrlari ham bor miyasida, lekin mana shu fikrlarni qanday qilib aytib berish kerakligini bilishmaydi. Hozir men sizga fikrlaringizni chiroyli yetkazib berish uchun bitta zo'r formula qolib o'rgataman. Mana shu qolipni o'rganib olsangiz, sizdan kimdir inglizcha savol so'rasa, to'xtamasdan 5 ta yoki 6 ta gapni kamida aytib yuborasiz. Tayyormisiz? Boshladik. E'tiboringizni diqqat bilan ekranga qaratib turing. Biror bir inglizcha savolga javob berayotgan paytda birinchi bo'lib mana shu savolga direct answer bering. Direct answer degani bu savolga to'g'ridan-to'g'ri javob berish. Ya'ni sizdan nima so'ralgan bo'lsa, birdaniga shu narsani aytasiz. Misol uchun, namuna savolda sizdan sizning mamlakatingizdagi eng mashhur bolalar kitoblari turlari so'raldimi? Birdaniga mana shu turlarni ayting. Hozir hayron qolayotgan bo'lishingiz mumkin. Birdaniga turlarni aytib qo'ysam, qanday qilib uzun bo'ladi nutqim, qanday qilib 5-6 ta gap ayta olaman deb. Siz meni oxirgacha tinglab turing. Hali direct answerdan keyin keyingi qismlarimiz borda formulamizni. Mana shu formulamga amal qilsangiz, nutqingiz chiroyli, ravon va kamida 5-6 ta gapli bo'lib chiqadi. Namuna javobimga e'tibor bering. Well, there are many different types of famous types of children's literature depending on their age, but I think fairy tales with colorful illustrations are all-time favorite of many children. Bu savolga direct answer bo'ldi. Ya'ni bolalarning yoshiga qarab mashhur turlari, mashhur adabiyot turlari juda ham ko'p, lekin menimcha rasmli, suratli bolalar ertak kitoblari ko'plab bolalarning sevimli kitobidir. Ko'ryapsizmi? Savolga aniq va tiniq javob berdim. Ya'ni rasmli ertak kitoblar ko'pchilik bolalarning sevimli kitoblaridir. Endi keyingi gapimda mana shu gapimga sabab berishim kerak. Explanation, izoh berishim kerak. Nima uchun aynan rasmli ertak kitoblari? Shuni tushuntirib berishim kerak. Sababimga e'tibor bering. Children love picture books regardless of their age, and miraculous events in a fairy tale stimulate their imagination. Ya'ni bolalar yoshidan qat'iy nazar suratli kitoblarni yaxshi ko'rishadi va ertakdagi sehrli voqealar ularning tasavvurini qo'zg'atadi, tasavvurini uyg'otadi. Ko'ryapsizmi? Yuqoridagi direct answerga explanation beryapman. Endi shu joyda to'xtab qolmayman. Bo'ldi, nutqim tugadi emas. Endi mana shu explanationga example berishim kerak, misol berishim kerak. O'zim bilgan birorta bolani aytib berishim mumkin. Hammamiz biror bir bolalarni taniymiz-ku, deyarli barcha bolalar ertak kitoblarni yaxshi ko'radi. Shu o'zingiz bilgan bolani misol qilib keltirishingiz mumkin. For example, I have a young sister and a 5-year-old nephew. They both love picture books. They love listening to fairy tales and reading them with colorful illustrations. Ko'ryapsizmi? Misolimga
ahamiyat bering. Misol uchun mana yosh singlim bor va 5 yashar jiyanim bor. Ular ikkalasi ham rasmli kitoblarni o'qib, undagi ertaklarni eshitishni yaxshi ko'rishadi deb misol keltirdim. Endi misol berganimdan so'ng nutqim tugadi emas, hali yana keyingi qismi, so'nggi qadami bor. Misolingizni berib bo'lgandan so'ng closing idea berishingiz kerak. Closing idea degani bu yakunlovchi fikr. Yuqorida aytgan barcha fikrlaringizni umumlashtirib, yana bir bor asosiy fikringizni ta'kidlab, nutqingizni tugatasiz. Bu javobimda eng asosiy fikrim rasmli ertak kitoblar bolalar orasida eng mashhur kitoblar turi demoqchiman. Mana shu narsani yana bir bor ta'kidlab nutqimni tugataman. Closing ideaga e'tibor bering. So, I think these kinds of books are the most popular ones among children now. Ya'ni menimcha bu turdagi kitoblar hozir bolalar orasida eng mashhuri. Keling bitta savol bilan cheklanib qolmaylik. Men sizga yana bitta savol beraman va mana shu savolga o'z namuna javobim orqali qolipni yana bir bor tushuntirib beraman. Keyingi savolingizga e'tibor bering. How popular are electronic books in your country? Ya'ni sizning mamlakatingizda elektron kitoblar qanchalik mashhur? Doimgidek, birinchi gapim mana shu savolga direct answer bilan boshlanadi. Direct answerga e'tibor bering. Well, electronic books are becoming increasingly popular these days in my country. Shu kunlarda mening mamlakatimda elektron kitoblar tobora ommalashib, tobora mashhurlashib bormoqda. Juda ham mashhur deb direct answer berdim. Endi mana shu direct answerga reason, explanation berishim kerak. Sababimga e'tibor bering. The main reason for that is electronic books are usually completely free or much cheaper than printed books. Buning asosiy sababi elektron kitoblar ko'pincha yoki butunlay tekin yoki qog'ozga chiqarilgan kitoblardan ko'ra anchagina arzonroq bo'ladi. Endi shunga misol berishim kerak. Elektron kitoblardan foydalanadigan biror-bir odamni misol qilib keltirishim kerak. Ko'pchiligimiz elektron kitob ishlatamiz-ku, ko'pchilik IELTS-ga tayyorgarlik ko'rayotganlar, repetitorga boradiganlar elektron kitoblardan foydalanib o'qiydi. Shuning uchun o'zimni o'quvchi sifatida tasavvur qilib, o'zimni misol qilib keltirmoqchiman. For example, whenever I have tutorials, my teachers usually send me e-versions of the course books so that I can study them on my phone or on my computer later at home. Misol uchun, qachonki repetitor darslarim bo'lsa, o'qituvchilarim menga sinfda o'tirgan kitoblarni elektron shaklda yuborishadi. Ularni keyinchalik uyda, telefonimda yoki kompyuterimda o'qiy olishim uchun. Endi men bu savolga bittadan ko'p sabab bermoqchiman. Elektron kitoblarning mashhurligi haqida yana bir sabab bor. Shu sababimni endi misoldan keyin qo'shib aytaman. Second reason, second explanation. Besides that deb boshlamoqchiman. Besides that degani bundan tashqari degan. Ikkinchi sababni bundan tashqari so'zi bilan boshlayman. Besides that, electronic books are environmentally friendly because we don't have to cut down trees in order to produce electronic books. Bundan tashqari elektron kitoblar atrof muhitga zarar qilmaydi, chunki elektron kitob ishlab chiqarish uchun daraxtlarni kesishimizga to'g'ri kelmaydi. Bu mening ikkinchi sababim edi. Sabablarim tugadi. Endi shu yerda closing idea, yakunlovchi fikr berib, nutqimni tugallayman. Closing ideaga e'tibor bering. So, I think electronic books will only grow in popularity in the future. Shuning uchun ham o'ylaymanki, elektron kitoblarning mashhurligi faqatgina ortadi kelajakda, kamaymaydi. Faqatgina ular mashhur bo'lib boraveradi, deb nutqimni tugatyapman. Shu joyda nutqim o'z oxiriga yetib qoldi. Videoni tugallashdan oldin bugungi formulani qolipni yana bir bor sizga ta'kidlab o'taman. Ya'ni ingliz tilidagi savolga javob berayotganingizda birinchi bo'lib direct answer ishlating, ikkinchi bo'lib unga explanation bering, so'ngra mana shu izohingizga, sababingizga example bering, so'ngra qo'shimcha sababingiz bo'lsa, second reason bo'lsa, misoldan keyin qo'shib keting. Bu sababga ham misol bera olsangiz, bering. Misol bersangiz juda ham yaxshi. Agar hech qanday misol bilmasangiz, mayli bermasdan o'tib ketsangiz ham bo'ladi. So'ngra closing idea, yakunlovchi fikr berib, nutqingizni tamomlang. Umid qilamanki, bu formula siz uchun speakingda juda ham oz qotadi. Hozir sizga bitta uyga vazifa savol bermoqchiman. Mana shu savolga o'zingizni, javobingizni tuzing va izohlarda yozib qoldiring. Bu formulani qanchalik yaxshi o'rganib olganingizni bilmoqchiman. Uyga vazifa savolga e'tibor bering.
How can neighbors help each other in your country? Yani sizning mamlakatingizda qo'shnilar bir-biriga qanday qilib yordam bera oladi? Qanday qilib yordam beradi? Mana shu savolga mening formulamdan foydalanib o'z javobingizni yozing va izohlarda qoldiring. Video sizga yoqqan bo'lsa, uning uchun like bosib, kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr men qadrdon obunachilarim.